kimyoviy bog'lanishlar 8 test metal kovalent va ion bog'lanishli moddalar ketma ketligi berilgan qatorni toping metal kovalent va ion ekan demak birinchi bo'lib metal berilgan bo'lish kerak a javob chiqib ketadi chunki birinchi bo'lib metalmas berilgan kislorod bu ozon demak kovalent bog'lanishli bo'ladi metal bog'lanishli emas Kovalent bog'lanishli bo'ladi o'sha uchun xato b variantda natriy berilgan Xo'p, natriy haqiqatan metal metal bog'lanishli bo'ladi kaliy oksidi berilgan kaliy oksidi kovalent emas ion bo'ladi chunki metal va metal mas o'rtasidagi bog' bu ion bo'ladi o'shang uchun b variant ham xato bo'ladi kaliy oksidi borligi uchun oxirida magniy sulfat ham demak ion bog'i bor magniy va kislorodlar o'rtasida lekin b variantda kaliy oksidi bo'lganligi uchun bu kovalent bog' bo'lmaganligi uchun xato dedik s variant mis demak metal a, silan metalmas metallemas kovalent bog' bu yerda silan tarkibida seziftorit esa metal metal emas demak ion bog' va bu to'g'ri keldi C variant d variantga qaraymiz Kali sulfidi ion bo'g' Kali plus oltin guut minus va oq fosfor kovalent bo'g' va kalsiy xlorid ion bo'g' bu yerda mana bu ikkalasi to'g'ri keldi oq fosfor va kalsiy xlorid bu yerda ion demak lekin metal bog'li modda yo'q ya'ni bu ion bog'li modda kaliy sulfidi borligi uchun xato bo'ldi d variant demak to'g'ri javob s bo'ldi